2004 yilda o'tkaziladigan shaxmat bo'yicha jahon chempionatida bellashishga yo'llanma beradigan turnir. Demak, FIDE Grand Prix'ning ikkinchi bosqichi ham yakunlandi. Unda dunyoning eng kuchli 12 nafar shaxmat ustalari bellashdilar. Umuman hammasi ajoyib o'tdi. Yurtingizga birinchi bora kelishim bo'lgani uchunmi, menga ko'p narsa yangilik edi. Turnir ham qizg'in o'tdi. Menimcha, har bir sportchiga shaxmat o'yinlarini yaxshi o'tkazish uchun sharoitlar yetarli bo'ldi. Grand Prix'ning ikkinchi bosqichida jami 66 partiya o'yini o'tkazildi. Durang natija esa aksariyat o'yinlarda qayd etildi. Hamyurtimiz Rustam Qosimjonov ham ushbu xalqaro musobaqada muvaffaqiyatli ishtirok etdi. Mazkur turnirda bironta ham mag'lub bo'lmagan yagona sportchi ham aynan u bo'ldi. O'zi hamma o'yinlarim juda murakkab bo'ldi, juda qiyin bo'ldi. Men yutgan partiyam, Van Hauni yutganim juda muhim bo'ldi, juda qiziqarli bo'ldi ham, lekin nishala ham qiyin bo'ldi va yangi stil topdim desa ham bo'ladi. Endi iloji bo'lsa, yana ko'proq yutsam, undan ham yaxshi bo'lardi. Murosasiz kechgan o'yinlardan keyin bu tadbir hamma uchun ahamiyatli edi. Birinchidan, har bir qatnashchi turnirdagi ishtirokini tahlil etish imkoniyatiga ega bo'ldi. O'yinchilar imkoniyatlari haqida bir narsa deyish qiyin. Haqiqatda eng kuchlilar saralangandi. Bilasizmi, bu turnirda ko'p jihatdan hamkasblarimni yangidan kashf etdim. Rossiyalik Aleksandr Marozeyevich, xitoylik Van Havolar ochkolar hisobi bo'yicha 2-chi va 3-chi o'rinni qo'lga kiritishdi. 22 yoshli Sergey Karyakin esa FIDE Grand Prix'ning 2-chi bosqichi g'olibiga aylandi. 11 ta partiya o'tkazgan sportchi o'z o'yinlari haqida shunday fikrlarni aytib o'tdi. Albatta, eng yoqqan o'yin bu men g'alaba qozonganim bo'ldi. Bilasizmi, umuman barcha uchrashuvlar qiyin kechdi. Ayniqsa oxirgi partiya men uchun murakkab bo'ldi. Lekin nima bo'lganda ham, mazkur turnir g'olibi bo'ldim va men bundan juda ham xursandman. Nufuzli sport musobaqasi shu tariqa yakunlandi, lekin FIDE Grand Prix hali davom etadi. Rustam Qosimjonov va boshqa shaxmat ustalarini esa oldinda yana 4 bosqich kutib turibdi.